Hammaga salom do'stlar, mening ismim Mambet va yangi videoga xush kelibsizlar. Do'stlar, biz bugun qishloqqa qaytish vaqtimiz keldi. Shuning uchun ham bugun do'stlar, video boshida sizlardan kanalga obuna bo'lishni so'rab qolaman. Bu juda ham muhim. Shundagina qiziqarli videolar chiqishda davom etadi. Biz qishloqqa qaytamiz. Ungacha esa sizlarga room tour o'tkazaman. Mana bu yerda narsalarim, bu yerda ovqatlanish zonasi va endi men sizlarga ish joyimni ko'rsatay. Men do'stlar, o'rmonchiman. Mana bu yerda daraxtlar turibdi, bu yerda ham, bu yerda ham, mana shularni men olib boraman. Undan tashqari крутой mashinam. Ha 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 do'stlar. Eng dunyodagi eng крутой bu. Так. Allo. Alo, assalomu alaykum, o'rmonchilarmi? Ha, meni uyim yonib ketgandi, yordam kerak. Ha, yong'in. Ha. Xo'p, men boraman keyinroq, xo'pmi? Qishloqqa. 13-uyga. Bo'ldi do'stlar, menga заказ tushdi. Ungacha esa sizlarga mashinamni ko'rsatib o'tay. Sizlarga esa bu juda ham zo'r, крутой mashina. Ruli ham boshqa tarafda. Mana bu yerdan o'tirganlar juda ham qattiq hayron qolishadi. Lekin rul faqatgina bu yerda chap tarafdan, chunki ha. Allo. 13-uyga keling, брат, tezroq, Hop, iltimos. Bo'ldi do'stlar, yoniga bormasak bo'lmaydi shekilli. Nahotki shunchalik jiddiy bo'lsa? Ha, mayli, qanchalik yomon bo'lmasin, agarda uy yonib ketgan bo'lsa, biz ko'proq pul ishlab olishimiz mumkin bo'ladi. Hozir borib hammasini aniqlashtirib olamiz. Qani, nima bo'ldi ekan uyga? Ha, mayli, mayli do'stlar, ko'ramiz. Salom qo'shni, salom, salom. Xo'sh, nima bo'ldi? Meni o'rnimda yashayotgan житель qachon ketar ekan? Ketmaydi shekilli, kechalari ham musiqalar qo'yadi qanaqadir, eh, reperlarni. O'z repnimi? Ha, o'z repni. Oh, omading kelmabdi. Ha, undan ko'ra bilmadim. Estrada qo'ysin, estrada. Men umuman musiqa eshitmayman, ayniqsa o'zbekcha, shuning uchun bilmadim. Ha, omading kelibdi. Seni esa yo'q. Meni uyimga, yonimga ko'chib oldi. Yo'q, men bu yerda axir savdo sotiq qilaman. To'g'ri aytasan. Eh, mayli, unda men ketdim. Bu yerda заказ im bor edi. Ha, yo'q, qayoqqa? Uy yonib ketibdi. Oy, ha, o'shanga chaqirishyapti. Срочный ekan. Ha, bilmasam, hozir borib o'zim ham ko'raman. Zo'r do'stlar, zo'r. Afsus, bu qishloqdan uzoqqa ketdim. Так, yana xabar yuboribdi. Jin ursin. Mana do'stlar, 13-uy. Mana bu кузница. Salom житель. Salom, salom. Yaxshimisan? Yaxshi. Ha, uying yomon yonib ketibdi. Na, yaxshiyamki butunlay emas. Mayli, bularni hammasini almashtiramiz, remont qilish kerak bo'ladi. Ha, oh, instrumentlaringni olib keldingmi? Ha, olib keldim. Uyi, nima bo'lyapti? Bilmasam, ertalabdan beri Minecraft баг bo'lib yotibdi. Yaxshilikka emas, lekin. Ha, yaxshilikka emas. Mayli, mayli, hozir bularni hammasini olib tashlaylik, remontini tez tugatib beraman. Mana uyni ichi yonib ketmabdi-ku. Ha, shunisiga ham rahmat. Mayli, mayli, hozir bularni hammasini hozir olamiz, lekin yomon bo'libdi. Nimadan olov chiqdi? Eh, shunchaki sigaret chekib uxlab qolibman. Yo'q emasmiding? Ha, shunday. Yomon, yomon. Ha, mayli, hech yo'q житель. Xavotir olma, burningni tushirma. Burnim uzun. Eh, mayli, hozir mana bularni hammasini tashlab kelaman va yana yog'ochlarni olib kelaman, ta'mirlaymiz. Xo'pmi? Xo'p, xo'p, o'sha yerda kutaman. Давай. Ha, do'stlar, mana bu albatta житель omadi kelmabdi. Sigaret chekib uxlab qolishi yomon, yomon taqqani. Bu yerdan o'tish oh, qiyin bo'ldi shekilli. Так, sig'mayapman, bo'ldi. Qornim chiqib qolgan shekilli. Nima bo'ldi? Ha, 13-uy yonib ketibdi. Yomon, yomon. Men ham shunday dedim. Mayli, balki mana bu qo'shningni yo'qotarmiz, nima deysan? O'ldiramizmi? Yo'q, ey. Ha, mayli, mayli do'stlar, o'ylab ko'rish kerak. Qanday qilib uni yo'qotish kerak? Albatta, o'rmon ichida hayot yaxshi, ammo baribir men qishloqning yonida, qo'shnimning yonida hamma yaqin do'stim bo'lsa, birga yashamoqchi edim. Eh, yonma-yon bir uyda bo'lmasa ham, to'g'rimizda, bir-birimizni qarshimizda yaxshi bo'lardi, lekin mayli, nima ham qilardik. Давай, hozir kelinglar, mana bu yog'ochlarni olamizda, remont qilish uchun uyni olib boramiz. Bularni hammasini mana shunday qotirishga to'g'ri keladi, aks holda dumalab ketib qolishi mumkin. Kulgili eshitilishi mumkin, axir to'rtburchak bu Minecraft deb, lekin yo'q do'stlar, bizda ham ba'zida fizika ishlab turadi. Shunga ehtiyot bo'lish kerak. Bularni hammasini asramasak bo'lmaydi. Mayli, kelinglar, qani hammasini terib olaylik. Birin-ketin hozir olib borib remontini qilib beramiz va hammasi чётко bo'ladi. Men sizlarga do'stlar aytyapman, hammasi yaxshi bo'ladi. Bularni hozir yopib qo'yamiz mana bunday, bunday va u qiyshiq ketib qoldi. Так, buni to'g'irlash kerak. Ha, qo'lda sindirish unchalik ham oson emas. Mayli, kelinglar, hozir кирка bilan buzaman va bo'ldi. Yana qaytib qotirsak bo'ladi. Yaxshi, bo'ldi. Endi hech qayerga ketib qolmaydi. Hech kim tegina olmaydi. Bularni esa olib borib remont uchun ishlatamiz. Lekin ishonchim komil emas. Yetarmikan? Narxini ham bekor aniqlashtirmadik-da. Xo'sh, nima qilamiz qo'shnini? Kechroq kelaman. Ha. Так, do'stlar, rostdan bu qo'shnidan yo'q qilmasak bo'lmaydi. Kim eslasa, avvalgi videolarni ko'rgan bo'lsa, u bizni afsuski uyimizni tortib olgandi. Житель, men keldim. Hozir remontni boshlaymiz. Qoyil, qoyil, olib keldingmi yog'ochlarni? Olib keldim. Yaxshi, так, tepadan yog'och bo'lgan ekan, mayli, uni keyin almashtiramiz. Так, buni olib tashlash kerak va bo'ldi. Ajoyib. Endi esa devorlarni yetarmikin hammasiga? Yetib qolsa kerak. Ha, yaxshi, yaxshi. Uyimni kechgacha tuzatib olsak bo'ldi. Sovuqda uxlashni istamayman. Ha, mayli, житель, xavotir olma. Hozir hammasi 5 daqiqada чётко bo'ladi. O'zi qanday bu uyni sotib olgan bo'lsang, o'shanday bo'ladi. Oy, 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 unday bo'lmagani ma'qul. Bu uyni eski sotib olgandim, o'zim remont qilgandim qo'lda. Ha, tushunarli. Unda mayli, yangiday qilib beraman. Давай. Bu yerga ham hozir yog'och kerak bo'ladi. Ha, yo'q, mendagilari hozir yetmas ekan. Так, mana bunday qilsak bo'ldi. 1, 2, 3, 4, 5 ta. Ha, так, bo'ldi, житель, hammasi tuzatildi. Ha, qoyil, tepaga yana bitta tosh qo'ysang bo'lgani. Ha, uni o'zim eplayman. Narx qancha bo'ladi? 350 ming so'm. 350 ming. Aqling joyidami? Yaxshi narx bu. Men senga bu qishloqda yashaganim uchun chegirma bilan beryapman. 500 ming bo'lardi. 500 ming toming ketganmi? Bermayman, men uncha pulim yo'q. Qancha bermoqchisan? 50 ming. 50 ming, житель, men hozir kelib uyingni remont qilib berib ketdim, instrument ishlatdim. Sen menga 50 ming beraman deyapsanmi? Даже ofitsiant bundan ko'p oladi-ku. Men senga o'rmondan yaxshi daraxt qo'yib berdim bu yoqqa. Bilyapsanmi shuni? Ha, lekin uncha qimmat bo'lishi mumkin emas-da. Ha, mayli, mayli, o'zing bilasan. Men politsiya chaqiraman. Istaganingni qil. Aha, jin ursin. Житель lar umuman мошенник bo'lib ketishyapti hammalari. Ё-моё. Hoy, qo'shni, nima? Eh, pulimni bermadi. Bermadi, yo'q. Ha, eh, ziqna, meni ham bir ikki marta qarzga narsa olib berib ketmagan. Yo'q, ha, chegirma qilib ber, chegirma qilib ber deb. Men 350 ming bo'ladi desam, ha, yaxshi narx-ku. Ha-da, yana uyini bir burchagini ta'mirlab, yaxshi daraxtlar qo'yib berdim. Yomon, yomon, nima qilmoqchisan? Nima ham qilardim? Politsiya chaqiraman. Ha, shunday qilib, bunaqalar bilan faqatgina shunday gaplashsa bo'ladi. Mayli, men unda ketdim. Aha. Ha, do'stlar, qishloqda yashagulik qolmadi. Daraxtlar. Eh, daraxtlar. Ularni hali o'rnini to'ldirishim kerak. Jin ursin. Ha, mayli, mayli. Politsiyaga telefon qilamizda aytamiz. Nimalar bo'lganini o'zlari kelishsin. Так, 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 bo'ldi. Xo'sh, xo'sh, xo'sh. Bularni olib qo'yishimiz kerak. Yaxshi. Bular ham bizga kerak emas. Hozir qo'ng'iroq qilamizda politsiyani chaqiramiz. Qani, bu житель ni o'zlari bir narsa qilishsin. Так, так, так. Xo'sh. Allo, politsiya. Men 13-qishloqdaman. Hozir men remontini qilib berdim bir житель ni, uyi yonib ketgan ekan. 350 ming so'm bo'ladi desam, 50 ming beraman deb turib oldi. Men yo'q desam, bo'ldi, bermayman deyapti. Shuni kelib, iltimos, hal qilib beringlar. Aha, bo'pti, kutaman. Bo'ldi, do'stlar, ishimiz hal desak ham bo'ladi. Hozir politsiya keladida, bu житель ni, nima desam ekan, yumshoq qilib aytganda, orqasini yirtib ketishadi. Men ishonaman politsiyaga, qonunlarimizga. Так. Bu vaqt politsiya yetib kelganidan so'ng hozir chiqyapman, chiqyapman. Давай, keling. Так, salom. Salom. O, politsiya. Siz chaqirgandingizmi? Ha, men chaqirgandim. Xo'sh, qayoqda ekan? Ketdik, ko'rsataman, o'zingiz ko'rasiz. Men uyni yangi qilib berdim uyini, lekin ko'rmadi. Hattoki pulimni ham bermadi. Istasangiz, videosini ham ko'rsatishim mumkin. Давай, давай, hozir boraylikchi joyiga. Aha. Xo'sh, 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 mana shu yerda hozir sizga ko'rsataman. Qishloqning o'rtasidagi katta uyni ta'mirlab berdim bir burchagini. Yonib ketgan ekan, sizga aytsam. Yomon, yomon. Ha, men ham xuddi shunday dedim. Oh, mashinam kelibdi. Mana bu yerda qo'ymabsiz-da mashinangizni ko'rib qo'yish uchun. Ha, endi так, так, так. Mana, mana shu, mana, mana, mana shu житель edi. Nima? Iya, sen терпила, hali politsiya chaqirdingmi? Hoy, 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 og'zingizga qarab gapiring. Nima bo'ldi, fuqaro? Xullas, mana pulimni oldida aniqrog'i men unga remont qilib berdim, pulimni bermayapti. Bu menga eng boshdan narxini aytmasdan o'zicha ta'mirlab tashladi. Nima? Men arzonga ta'mirlatmoqchi edim. Arzonga? Oy, житель, menda o'rmonchiman. Men faqatgina zo'r ta'mirlayman, qimmatga. Ha, fuqaro, siz bekor qilibsiz. Aytishingiz kerak edi boshdan. Nimani? Sifatli qilaman deb. Nima? Так, pulimni undirib bermaysizmi? Yo'q, afsuski yo'q. Jin ursin, men hozir hech narsasiz qolamanmi shunda? Afsuski, ha, chunki boshdan aytish kerak edi narxini. Tushundim, bo'ldi, tushundim, mayli. Ey, житель lar, bir-biringizga yordam beraveringlar. Hoy, men sizni hozir tuhmatdan ayblab qamab qo'yishim mumkin, bilasiz a? Bilaman, bilaman, hammangiz житель lar tanish bilishsizlar. Men-chi, men oddiy o'yinchi bo'lsam, meni qo'limdan nima ham kelardi? Oddiy o'rmonchiman, qishloq aholisiman. Ha, mayli, mayli. Eh, do'stlar, mana hali ko'radi kechasi. Mana bu musiqachi житель ham, unisi ham, hammasiga ko'rsatib qo'yaman. Так, так, так. Qo'shni, qo'shni. Nima, nima bo'ldi? Xullas, pulimni qaytarib bermadi politsiya. Yo'q, ha, o'sha житель ning tarafiga o'tib oldi. Yomon bo'libdi. Ha, nima qilamiz endi? Bilmasam, yomon ishlar bo'lyapti. Shuda, balki menga yordam berarsan, a? Sen qo'shningni ham, musiqachini yo'q qilamiz, buni ham. Nima deysan? Ha? Bunisi ham yo'q bo'ladi, menga pul bermagan ham. Ha, yaxshi g'oya. Bo'pti, unda kechqurun kelaman. Давай. Oh, ha, do'stlar, mana bu zo'r bo'lishi aniq. Hozir kech tushishi bilan biz birdaniga yo'lga chiqamiz va mana bu ikkita житель ni ham uydan quvib chiqaramiz. Bilmadim qayoqqa, lekin hayron qolishlari aniq va shunday qilamizki, politsiya ularga yordam bera olmaydi. Niqoblar taqib chiqamiz. Ungacha esa, так, do'stlar, men hozir endi yo'qolgan daraxtlarning o'rnini bo'shatib qo'yganlarimni tushunarsin, bekorga ketdi-ya, shuncha pul ishlab olishim mumkin edi va men, do'stlar, мошенник lik qilganim yo'q, haqiqatan ham zo'r ishlab bermoqchi edim. Bular nima qildi? Yo'q, menga arzon remont kerak edi deb turib oldi. Mana bu yerdagi g'orda ham uy qura olmadim, chunki mana bunaqangi житель larni deb men ko'p pul yig'a olmayapman. Eh, mayli. Так, bu yerda daraxt, bu yerda esa daraxtlar hozir bizga, oy, jin ursin, mana bunaqangi jigar rangidan kerak. Bularni hammasini hozir ozgina bo'lsa ham chopib olamizda, keyinchalik o'rnini to'ldirib qo'yamiz. Yaxshi, mana bunday va bo'ldi, tepasi bo'shadi. Так, endi esa mana buni bo'shatishimiz kerak. Okey, okey, mana shuni ham hozir chopib olamizda, yana tushib qolgan daraxtlarni ko'chatlarini olamiz. Ko'chatlarni ekib chiqamiz. Chunki bitta chopilgan daraxtni o'rniga ikkita ekish kerak. Shundagina muvozanat saqlanadi. Minusga kirib ketmaymiz daraxtlar bo'yicha. Xo'sh, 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 yaxshi. Buni ham hozir olishimiz kerak va mana, bo'ldi. Deyarli hammasini olib bo'ldik. O'rniga to'ldirib qo'ysak, ortiqchasi bilan bo'ladi. Yaxshi, так, nihollar qayerda ekan? Yana chopsammikan, a? Yo'q, yana chopmaganim ma'qul. Shunchasi yetadi. Так, qani nihollar? Tushmayapti. Nihollari ko'proq kerak bo'ladi bizga. Mana, yaxshi. Va bularni ham olamiz. Mana bu yoqqa ekdik. Ajoyib. Endi esa bu yerdan va bo'ldi. Yaxshi.